Assalamu alaykum. Yaxshimas, zo'rmisiz? Charchamaysizmi? Ha, o'qiyapsiz. Tojikiston Qo'rg'ontepa shahridan. Qo'rg'ontepa shahridan. Ha, nima bo'ldi bu? Ozroq gapirib bering. Ha, ukam shu uydan chiqib ishga ketayotgan ekan, shu yo'lga elektrichka bo'lib ketgan. Elektrichka bo'lgan, shu o'tirib ketmish, zaxod tuzganasini to'lgan. Keyin menga mana shu xabar qilishdi, ham bordim, ukam tamom bo'lgan ekan. Kecha bo'lganmi, qachon? Kecha bo'ldi. Kechasi soat 9:30 ga bo'ldi. Menga 11 ga militsiya xabar qildi. Keyin men bordim, soat 2 ga morgdan mashin keldi, morg olib ketdi. Morg olib ketdi. Morg olib ketdi. Bugun morgga bordim, haydakim tatsalarini aytdi, tushuntirdi. Qani shunga. Nima, siz kuzatib turar edingizmi bizni? Men sizni kanalingizni postoyanno kuzatib turardim, postoyanno videolaringizni tomosha qilib turardim, hamma videolaringizni ma'lum. Ukangizam, ukamni qarab yurardim, ukamni misol ancha nima qilardi. Sizlarni ko'rib aytib turardim. Endi xafa bo'lmaysizda, odamlarga bir video qilib ko'rsatmasam, ular qayerdan olapsan bu nomerni, sen quruq gaplaringga ishonmaymiz-ku deb hozir odamlarda bir rolga ishonchi yo'qolib ketgandi hozir. Endi shundan keyin nima deydi, odam majbur bo'ladi. Sizga hozir primerna 100 mingga yaqin atrofiga pul kerak, uyga jo'natish uchun. Uyga jo'natish uchun 100 mingga yaqin atrof pul so'rayapti, menga uncha pul yo'q endi uyga. Ha, o'ylab o'tmang, o'ylab o'tmang. Qanday qiyosidan sizga? Ukangizda, qanday qiyosidan? Tojikistonda qayerdan yozilgan? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepadanmi? Qo'rg'ontepadan. Ha, umringiz uzoq bo'lsin. Mana bu Sberbank kartangiz, ha? Mana bu Sberbank kartam. Shu, yo'q, undaq ko'rsatmang. Yo'qchi bo'lsa, nima deydi? Kartangizni nima ayting? Nomer yozib qoldiramiz, nomer yozamiz. Yo, o'zingiz ham ayting mana shu kartangizni. 42 76 55 00 60 46 87. Фамилия Банч карта. Риосудан Пардаев, наш Мудинович. Риосудан Пардаев, а? Ха, худо оласа, өзі, нима дейді? Ха, умурлар, нима дейді, енді ха, шыны екен? Худоны берген. Худоны, худоны, бір сынау да бұ. Бұ, мусафырларға, нима дейді, шыны, мусафырчылікте жүдеем қиын, да, ек кіші бөп тұрып, кеп тұрып, бір кіші бөп қайтеш, бұ, отоғланы ертек көзіге қарашан бір, нима дейді? Umuman bir boshqa narsada u narsani qachonki o'zimiz mana shunday vaziyatga tavba qildimmi endi baribir shunday vaziyatga tushgan odam biladi-da buni qanday odam o'zini chustoyt qilishini ertaga nimalar o'ylashini xudo xohlasa men o'zi постоянно niyat qilib yurar edim-da faqat masalan to'g'ri ozgina bo'lsa ham mana shu qirg'izistonlik bir ikki kishiga sal video qilib yordam ber qo'limdan kelgancha qildim nima bo'lsa ham minnat qilmaymanu o'zbekistonlik otman tojikistonlik kim bo'lsa ham yordam beraman deb ba'zida o'zim ham izladim-da to'g'risi xudo xohlasa mana hech kim qarab turmaydi mana shu tojikistonliklar ham aka ukalarimiz ko'p opa singillarimiz ko'p o'zbekistonliklar ham hech kim qarab turmaydi bu narsaga hech o'ylab siqilib o'tmang xudo xohlasa mana shu uch kun ichiga уже bu pullarni yig'ib berib keyin bitta narsa shu mana shu pul yetarli bo'lgan paytda aytasiz o'zingiz ha nima deydi esalomon yuborib nima qiling yana nima ham derdim ha kimki yordam qilsa mendan qaytmasa Allohdan qaytsin o'sha kim yordam qilgan bo'lsa o'shalarni biriga xudo ming qo'shsin qo'llab-quvvatlaganni xudo qo'llab-quvvatlasin umringiz uzoq bo'lsin endi bu yerga bir nima deydi oilaga necha kishisizlar beshta aka kenja edimi ukangiz sizdan keyingisi ha yana kenjasi bor siz eng kattasimi uchinchisida do'stlar bir nima deydi bu qo'ldan kelgancha erta qiyomatga hammasini hisob kitobi bo'ladi xudo xohlasa mana shunday musofir yurtlarda bir birimizga bir yordamlashib qarashib bu narsani bir savobi ulug'da mana pastga karta nomerlarini yozib qoldiramiz
hiç bo'lmaganda bu videoni tarqatinglar ili bir duo qilib qo'yinglar. Ana like bo'lsa tarqatasizlarmi ili boshqa bir anaqa Imo'dan, WhatsApp'dan, Telegram'dan tarqatasizlarmi ili sobchisiz qilasizlarmi nima qilsalaring ham ertaroq shu ishimizni bajarib, ertaroq shu ukamizga va akamizga yordam berib, shu Tojikistonga mayitni ertaroq yuborsak bir nima deydi? Yaxshi ish qilgan bo'lar edik. Musofirlar xudo xolasa qarab turishmaydi, hammasi ko'ngilni to'q qiling. Joylari jannatda bo'lsin doim. Kim yordam qilsa, Alloh o'shanga yordam qilsin, Alloh qanaqa asrasin. Qaysi qilib o'tirman, qaysi qilib o'tirman. Bo'lmasa yaxshi bo'ladi. Do'stlar, mana 21 yoshda edilarmi, 97-yil? 97-yil, 21 yoshda. U qachon kelgan edilar Rossiyaga? Uni kelganiga yaqinga 4 yil bo'lardi. 4 yil, 4 yildan beri uyiga bormagan. Unda oldiga borgan yo'q edi. 4 yildan beri shu yerda yurdi. Orzu-havaslari shu ishlab, to'dalab, o'zini shaxsiy hayotiga bir hunarli bo'lib, xalqqa yordami tegadigan inson bo'lmoqchi edi. 4 yildan o'zi nima ish qilasiz edilaringiz? 4 yildan beri faqat magazinda ishlab yurardi. Nima magazin? Videoroshka magazinda ishlab. Videoroshkagami? Videoroshkaga ishlab. O'zingiz ham shu yerda ishlaysizmi? Men restoranda ishlaydim. Men restoranga zagatovchi bo'lib shu kartochka bezardi. Qanday rahbarchi bo'lib ishlardim. Meniki to'liq 3 yil bo'ldi, uniki 4 yil bo'ldi. Rahmat, 4 yil bo'ldi keyin. Men nima deydi? Xudo xolasa vaqtni siqilib o'tirmang. Hech kim bu narsaga qarab o'tirmaydi. Bu hammani endi musofir yurtdami, o'zining yurtidami, hammani bo'yniga bor narsa bu. Bizlar bo'ynimizga o'g'anmiz, biz tirik ekanmiz. Biz har doim o'lim haqida o'ylashimiz kerak. Har doim qachonlardir Xudo o'zi elchilarini jo'natadi. Shunaqa do'stlar, meni bir iltimosim, hatto puldan yordam bera olmasalaring ham bitta-bitta duo qilsalaring, mana shu musofirda duosi qabul deyilgan. Hatto bir duo qilib, ilohim joylari jannatda bo'lsin. Eson-omon sog'-salomat uylariga jo'natib yuboraylik. Men o'ylashim bo'yicha yana bir kep ketasiz keyin men sizdan so'rab turaman, nima bo'ldi, nima qildi. O'zim bir qarab turaman. Jo'natilayotganda ham ha, video olishga harakat qilamiz. Xalqqa atchot berishimiz kerak-da, mana jo'natilyapti, haqiqatda jo'natilyapti. Bu obязательно video olishimiz kerak. Bu nima deydi? Sizga avvalisi rahmat aytmoqchiman. Nima uchun shu aka sifatida yoki uka sifatida kelib turib, mana shu so'raganingizga. Bu narsani hech uyolmay, tortinmay so'rash kerak, to'g'risi. Endi ukamni bergaga taylab ketish niyatim yo'q. Qancha ikki pulim ketsa ham, musulmon bo'lsam, pul bu odamlardan iltimos qilib so'rayapman, musulmon qilyapman. Pul mol dunyo to'playdigan narsa. Aka-uka, ota-ona qiyin narsa. Ota-onasini yo'qotgan, aka-ukasini yo'qotganlar biladi bu narsani. Qay o'ylab siqilyapman. Mardan bo'ling, bu hammani bo'yniga bor narsa. Bizga nima deydi bu Tojikiston, O'zbekiston o'zi har doim bir bog'lan aka-uka bo'lib kelar. Xudo xolasa hech kim qarab turmaydi. Menimcha tez orada uni tez kunlarda uni jo'natamiz. Hech qanday o'ylab o'tmang. Shu karta nomer o'zingizga turadi. Shu karta nomer o'zimga turadi. O'sha maqsad. Telefon nomeringizni ham qo'ysak bo'ladimi? Yesishdi. Ha, kim telefon qilib duosini aytadimi yoki biron narsa so'raydimi? Bemalol. Biron nimaga yordam beraman deng. Biron dokumentlarni tushunadigan yo'llari bo'lsa, dokumentni qilishga yo'lini bilsa aytadi. Ha, bo'lmasam telefon nomerlarini ham do'stlar mana qoldiramiz. Ismingiz Yosidin, mana shu Yosidinni telefon nomerlarini qoldiramiz. Bo'lmasa ozgina bo'lsa ham tojik o'zbekcha tushunmaydiganlarga bir tojikcha aytib yuborsangiz, xursand bo'lardim. Hay birodarlar aziz, men hamcha omadan Peterba. Dodaram qatiyak joya. Chor so'rishlar bu dodaram omadagi ish. Men xudo omadagi emas, siz so'rishlar bu.
Tina bega dodarama elektrichka dadas, khad da josh bandagi kadas. Chizi ke mehmetonet duo kunet, khad asatun biyad yordam tiyet. Khayke khodo man batiyet, khodo shoma batiyat. Hamamon da taqdiri nasibmon badas khayamin chizo. Hama umidvoram ke ba duoi nek, ba kore khub, hama dast merasman. Numri kartama memonem khayet. Zang zanet duo Rios'un nomerlerini kaldıramız, şu nomerlerine telefon kıyım, nereye geçti işte o. Benimce küç birlikte bunu inerseke karat durmayımız, bana olasa. Tez günlerde özümüz çoğuluklu bir numakıp cünatı var. Doğu'da böp durayla ilk, numakalamız yani bu masama.